Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi mavzu jahon aholisi geografiyasi. Rejasi. 1. Jahon aholisi haqida umumiy ma'lumot. 2. Jahon aholisi soni va dinamikasi. 3. Aholining yosh, jins, irqiy, etnik va diniy tarkibi. 4. Aholining hududi joylashuvi. Keyingisi mehnat resurslari, bandlik va ishsizlik muammolari va eng oxirgi reja aholining migratsiyasi va urbanizatsiya jarayonlari. Aholining o'sish dinamikasi, ya'ni tarixiy o'sish dinamikasini ko'radigan bo'lsak, eramizdan avval 7000 yil avval aholi soni 10 million kishini tashkil etgan bo'lsa, eramizdan 2000 yil oldin 50 million kishiga yetgan. Eramiz boshida bu aholi soni 230 million kishini tashkil etgan. Yana 1000 yildan keyin aholi soni 305 millionni tashkil etgan bo'lsa, 2000 yilga kelib bu ko'rsatkich 7 milliard kishini tashkil etdi. Aholining o'sishiga juda ko'p omillar ta'sir qildi. Aholining o'sishi o'tgan davrlarda juda sekin bo'lishining asosiy sabablarini ushbu diagrammada ko'rishimiz mumkin. Chunki aholining tug'ilishi ham, aholi o'limi ham juda yuqori darajada bo'lgan. Nihoyatda tabiiy o'sish kam bo'lib, aholi soni sekinlik bilan o'sgan. Lekin aholining ijtimoiy sharoiti, aholining kasallanishining sanitariya gigiyenalarining rivojlanishi bilan aholining aholi o'limi juda keskin kamaydi va nihoyatda aholi soni tez o'sa boshladi. Bu keyingi 2-3 asrga to'g'ri keladi. Mana aholi sonining o'sishi har milliard kishiga o'sishi, ya'ni 1804 yili aholi soni jahonda 1 milliard kishiga yetgan bo'lsa, 2 milliardga yetish uchun 123 yil vaqt kerak bo'lgan va nihoyatda 1927 yili 2 milliard kishiga, 1960 yili 3 milliard kishiga, ya'ni 33 yilda, keyingisi 14 yilda va 13, 12, 13, 15 va 19 yilda aholi soni milliard kishiga o'sishi, mana 2011 yili 7 milliard kishiga yetgan bo'lsa, nihoyat keyingi bu aholi prognozi 27 yili 8 milliard kishiga va 2046 yili 9 milliard kishiga yetishi kuzatilmoqda. Bu aholi soni bo'yicha o'sishini iqtisodchi, angliyalik iqtisodchi Malthus yaratgan bu g'oya, ya'ni aholi sonining geometrik progressiya bo'yicha o'sishi, aholiga kerakli bo'lgan har qanday ehtiyojlar aritmetik progressiya bo'yicha o'sishi va nihoyatda ikkalasining mana proporsiya bir-biriga teskari kelishi esa ortiqcha aholini olib kelishi, ya'ni aholi orasida ocharchilikning boshlanishi, ya'ni aholi sonining keskin ko'payib ketishi haqida g'oyalarni, ya'ni Malthusianstva g'oyalarini ilgari surgan. Bu Robert Thomas Malthus. Aholi eng ko'p davlatlar mana Xitoy deyarli 1.4 milliard kishi, Hindiston 1.3 milliard kishi, AQSh va mana boshqa davlatlarda eng aholisi ko'p bo'lgan davlatlar bu diagrammada tasvirlangan. Mana eng aholi yirik 5 ta davlat, ya'ni Xitoy 18%, keyin Hindiston 17%, AQSh, Indoneziya, Pokiston va boshqa davlatlarga mana 53% aholi, ya'ni 5 ta davlatga 47% aholi ulushi to'g'ri keladi. Aholining bu tabiiy ko'payishi jahon bo'yicha mana har qit'alar bo'yicha berilgan. Aholining eng ko'p tabiiy ko'payishi bu Afrika qit'asida kuzatilyapti. Ya'ni Yevropada bu ko'rsatkich, ya'ni tug'ilish bilan o'lim ko'rsatkichlari teng. Ya'ni aholi soni o'sishi, tabiiy ko'payishi juda kam hisoblanadi. Bu aholi tabiiy ko'payishi bo'yicha karta tasvirlangan, ya'ni oq rangda, ya'ni ko'proq aholi soni tabiiy o'sishi manfiy minus hisoblanadi. Eng to'q yoki qizil ranglarda esa aholi soni o'sishi eng yuqori ko'rsatilgan davlatlar tasvirlangan. Aholi jahon aholisining yosh tarkibi bo'yicha ham qit'alarda ko'rsatilgan. Afrikada, ya'ni 14 yoshgacha bo'lgan aholi 41% tashkil etsa, bu ko'rsatkich Yevropada 15%,
Eng yoshi katta 65 yoshdan katta keksalar esa Afrikada 3% tashkil etsa, bu ko'rsatkich Yevropada 16% tashkil etadi. Aholining jahon bo'yicha jinsiy tarkibida esa 50,4% erkaklar, 49,6% esa ayollar tashkil etadi. Bu ko'rsatkich bo'yicha qit'alardan bir-biridan keskin farq qiladi. Ya'ni rivojlangan davlatlarda ayollar ulushi ko'p bo'lsa, rivojlanayotgan davlatlarda esa erkaklar ulushi ko'pligini ko'rishimiz mumkin. Bu slaydda mana 3 ta davlatni AQSh, Ispaniya va Nigeriya davlatlarining aholi yosh jinsi tarkibi piramidasi tasvirlangan. Bunga ko'ra mana Nigeriyada aholi juda o'sib borayotgan davlat, aholi soni qisqarayotgan, kamayayotgan davlat yoki bo'lmasa aholi soni o'rtacha turg'un bo'lgan davlatlarni tasvirlangan aholi piramidasini ko'rishimiz mumkin. Bu aholining diniy tarkibi bo'yicha karta, ya'ni bu dinlarning qit'alar bo'yicha, jahon bo'yicha tarqalishi bu kartada tasvirlangan. Aholi migratsiyasi. Migratsiya so'zi latincha migratio so'zidan olingan bo'lib, ko'chish, ya'ni aholi migratsiyasi bir joydan ikkinchi bir joyga chegarani kesib o'tib ko'chish ma'nosi bildiradi. Demak, aholining qandaydir bir sabablarga ko'ra bir joydan ikkinchi joyga ko'chishi aholining mexanik harakati deyiladi. Aholi nima uchun ko'chadi? Mana bu rasmda tasvirlangan baliq, ya'ni o'ziga yashash sharoiti qulay bo'lgan joylariga hamma vaqt aholi izlaydi va shu joyga ko'chishga harakat qiladi. Mana bu aholi ko'chishini bu 19. asr boshlari, 20. asr 19. asr oxiri va 20. asr boshlaridagi aholining buyuk ko'chishi, ya'ni Yevropadan Amerika va Osiyo tomonlarga ko'chishi tasvirlangan. Jahon davlatlari bo'yicha migratsiya ko'rsatkichlari, ya'ni ko'k rangda bu migratsiya hamma vaqtda jalb qiluvchi, yashil rangda bu aholi migratsiyasi kelish va ketish teng hisoblanadi. Bu qo'ng'ir rangda esa aholi hamma vaqtda ko'chishi, ya'ni emigratsiya yuqoriligi ko'rsatilgan davlatlar tasvirlangan. E'tiborlaringiz uchun rahmat.